بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزلر بغنجي صحبت مزد إمام عزام رحمة الله عليه الله تعالى أكشيك بيرجان خاص فضل تورستا تختلف وتشلينا اختيار اتك كتابلرنا izleyenimizde Muhammed bin Yusuf Dimeşki Şafii Rahmetullahi Aleyhine Ukudul Cuman Fi Menakibil İmamil A'lam Ebi Hanifeten Nu'man diyen kitapları kol geçişti. Yani şu kitaplarını yani İmam-ı Azam menakiblerine, hayatlarına bağışlayıp yazılan kitaplarını 9. faslida mezhep başımız İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi Allah Teala tarafından bergen fazil, ulug nimet, başka imamlarda bulmagan kırralarını, taraflarını zikir kılganlar, yazganlar. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi Allah Teala katta merhamet kıldı. Ulu nimetlerini verdi. Başka imamlar, başka fakihlerge nasip etmegen artıklık fazilini hem Allah Teala nasip etken. Yani şu birinci fazil ukşunu başka imamlardan artıklıkları Allah bergen fazli ukşu tabi'ilerden hesablanadı. Tabi'i Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabelerini körgen insanlara aitler. Bu makam yani şu Şam'daki fakih, büyük fakih Avza'i'ye hem nasip kılmadı. Bu makam Medine'de Malikiye mezhebinin mezheb başları İmam Malik'e hem nasip kılmadı. Bu makam Şam'daki büyük fakih, muhaddis Sufyan-ı Sevri'ye hem nasip kılmadı. Mekke'deki Muslim bin Halid'ke hem nasip kılmadı. Ve köpçilik zatlarına bu makam, bu derece nasip kılmagan. Allah Teala'nın mezhep başımızga bergen uluğ fazlidir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mübarek sözleri İmran bin Hüseyin radıyallahu anhuma'dan rivayet kılıngan. Bu rivayetini İmam Bukhari ve Müslim rivayet kılgenler. Bu rivayette bu hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselam Hayrukum karni thümmellezine yelunehum thümmellezine yelunehum diye merhamet kılgenler. Sizlerin en yakşılarınız meni zamanımdakilerdir. Sön ulardan keyin keledigenler. Ve sön ulardan keyin ergeşip keledigenler. Diye Peygamberimiz marhamat kıldılar. Uzlarını, davrlarını en büyük saadet davrı deyişliği bilen bir katarda ki sahabelerin davrı ve sahabelerini kurgen tabi'ilerini davrını Peygamberimiz Aleyhisselam Allah'a zikir kılgenler. Ve onlarını yani şu en saadetmend, en ulu insanlar ekenliğini Resulullah beyan kılgenler. Başka bir mübarek hadisleri de Enes ibn Malik'ten rivayet kılınladı. İmam Ahmet bu hadis-i şerifini rivayet kılgenler. Tuba limen ra'ani ve limen ra'a men ra'ani ve limen ra'a men ra'a men ra'ani. Meni körgenge tuba bulsun dediler. Ve meni körgenini körgenge tuba bulsun. Ve meni körgenini körgenini körgenge tuba bolsun dediler. Peygamberimiz Aleyhisselam meni körgenge tuba bolsun yani sahabelerge. Ve ularını körgen tabi'ilerge ve ularını körgen tabi'a tabi'ilerge tuba bolsun deyip dua kılgenler. Tuba ne mi? Başka bir rivayette Peygamberimiz Aleyhisselam şu manada merhamet kılgenler. Resulullah'tan tuba ne mi deyip sorgenleri de Resulullah şu manada etkenler. Tuba cennetteki bir derehtdür.
uning soyasida bir yil yuriladi va jannat ahlining kiyimi undan o'sib chiqadi, dedilar. Tobo demak jannat. Payg'ambarimiz alayhissalom meni ko'rganlarga jannat bo'lsin va ularni ko'rganlarga va ularni ko'rganlarini ko'rganlarga jannat bo'lsin deb tilak bildirganlar, duo qilganlar. Imom Azam rahmatullohi alayh aynan ana shu Rasulullohning duolariga kiradigan, duolarga sazovor bo'lgan ulug' tobiiylardan hisoblanadilar. Imom Azamga Alloh taoloning bergan fazillaridan ortiqligidan yana biri Abu Hanifa Imom Azam rahmatullohi alayh buyuk tobiiylarni davrlarida fatvo berganlar. Hatto tobiiylar Imom Azamdan fatvo so'raganlari rivoyatlarda kelgan. Biz yuqorida aytgan ana shu Amash rahmatullohi alayh fatvo so'raganliklari va u kishi davrlarda o'tirganlarda odamlar kelib fatvo so'raganlarida sen anavi halqadan borib so'ragin. Sen aytgan masalani ular halqaga o'rtaga tashlab to javobi chiqmaguncha aylantiradilar. Deb Imom Azamni dars halqalariga yuksak baholarni berganlar. Shu'ba rahmatullohi alayh boshlariga bir muammo tushadi. Shu'ba bin Hajjaj rahmatullohi alayhini boshlariga bir muammo tushadi. Ana shu muammoni yechimini aytib berishliklarini so'rab Imom Azamga maktub yozganliklari kitoblarimizda zikr qilingan. Ulamolarimiz ana shu voqeadan keyin Shu'ba o'zi Shu'bada deb u kishiga ana shunday bo'lsalar ham Imom Azamdan Abu Hanifadan masalani yechimini so'raganliklarini shunday zotlar masalani yechimini so'raganliklarini kitoblarimizda zikr qilinadi. Biz yuqorida zikr qilib o'tgan Sulaymon A'mash hajni niyat qilib chiqdilar Kufadan. Kufada u kishini kuzatib odamlar xayrlashib qolishdi. Shunda Qodisiya degan joyga yetganlarida A'mash meni kuzatganlarning ichida falonchi bor edi dedilar. Ha, u kishi bor. Shu kishini menga yetkazib keling dedilar. Orqaga qaytib borib chopar haligi odamni yetkazib keldi. Shunda Amish safardan to'xtab boyaga odamga aytibdilarki, sen Abu Hanifani oldiga ko'p borasan. Men ko'p boraman. Hozir Abu Hanifani oldiga qising qaytib borganda menga u kishidan iltimos qilib so'ragin, haj amallarini yozib bersin. Amishdagi muhaddis ulug' zotlar haj amallarini yozib bersin, xato qilib qo'ymayin, kamchilik qilib qo'ymayin deb Imom Azamga vakil jo'natyaptilar. Hatto ana shunday ulug' zotlar ham Imom Azamni fatvolarini, u kishini fiqhlarini amalda ana shu qabul qilganliklariga bu dalolat qiladi. Imom Azam rahmatullohi alayhini yana bir Alloh taolo bergan fazli ortiqliklari ulug' zotlar u kishidan hadis rivoyat qilganliklari kitoblarimizda zikr qilingan. Amr ibn Dinor kabi muhaddislar u kishidan hadis rivoyat qilganlar. Va Imom Azam rahmatullohi alayhini yana bir katta ulug' fazillari u kishi 4000 tobi'i 4000 ga yaqin tobi'i va tabi'a tobi'idan dars olganliklari kitoblarimizda zikr qilingan. Demak, u kishi shunchalik ko'p ustoz ko'rganlarki, ana shu daraja boshqa imomlarga nasib qilmagan. Ko'p ustozlarni u kishi ilmlarini olganlar. Imom Azam rahmatullohi alayh xalifa Abul Mansur Ja'farni huzurlariga kirdilar. U kishini huzurlarida Iso bin Muso degan zot o'tiradilar. O'tirar edilar. Abu Hanifa kirganliklarini ko'rib, hozir yer yuzida bu kishiga keladigan, bu kishiga teng keladigan olim yo'q dedilar. Shunda xalifa Abul Mansur, siz Abu Hanifaga siz ilmni kimdan olgansiz? Dedi. Shunda Abu Hanifa rahmatullohi alayhi aytdilar. Men ilmni Umarning shogirdlaridan olganman. Ular Umardan olgan. Va Alining shogirdlaridan olganman. Ular Alidan olgan.
va Abdulloh ibn Mas'udning shogirdlaridan olganman. Ular Abdulloh ibn Mas'uddan olganlar. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu zamonlarida u kishiga teng keladigan bilimdon yer yuzida yo'q edi dedilar. Shunda xalifa Abul Mansur, siz barakalloh, siz o'zingizni ishonchli ekanligingizni isbotladingiz dedilar. U kishi ana shu ko'p tabi'iylardan, ko'p tabi'a tabi'iylardan ilm olganlar. Ularning ilmlari ana shunday ulug' zotlarga borib taqalardi. Ularning ilmlari Hazrat Umarning Hazrat Umarga va Hazrat Aliya va Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhumlarga borib taqaladi. Imom Azam ana shunday ulug' fazl egalari edilar. U kishiga Alloh taolaning bergan yana bir katta fazli u zotning shogirdlari son-sanoqsiz edi. Ko'p shogirdlarni chiqardilar. Shogirdlarning ichida nihoyatda ko'plari mujtahidlik darajasiga yetdi. Bir kun Vaki' ibn Jarroh Imom Shofi'ining ustozlari, Imom Azamning shogirdlari bo'ladilar. U kishining huzurida bir odam Abu Hanifa xato qildi deyardi. Shunda Vaki' ibn Jarroh, sen noto'g'ri aytding dedilar. Sen yaxshi so'zni aytmading dedilar. Qiyosda Abu Yusuf va Zufardek ashoblari bor, shogirdlari bor. Hadis ilmida Yahyo ibn Zakariya va Hafs ibn G'iyos va Hibbondek ashoblari bor. Lug'at ilmida Qosim ibn Ma'n dek ashoblari bor. Taqvo va zuhdda Davud Toyi va Fudayl ibn Iyoz kabi ashoblari bor odam xato qiladimi? Agar xato qilsa, ular haqqa u kishini undab qo'yadilar. Bunday zot shunday atroflarida shunday ulug'lar, hamma ilmda cho'qqisiga chiqqan, hamma ilmda o'sha ilmning mutaxassisi bo'lgan, o'sha ilmning bilimdoni bo'lgan ashoblari bor inson xato qiladimi? Deb o'sha so'zni aytgan, xato qildi Abu Hanifa degan odamni juda qattiq koyib yubordilar. Demak, Imom Azamning shogirdlari ana shunday nihoyatda ko'p edi. Bu ham Imom Azamga berilgan Alloh taoloning yuksak fazli hisoblanadi. Imom Azamning yana bir ortiqliklari boshqa imomlardan ko'ra ortiqliklari fazilatlardan, fazlidan yana biri shar'iy hukmlarni Imom Azam rahmatullohi alayh birinchi bo'lib tartibga solgan zot hisoblanadi. U kishini davrlarigacha, u kishigacha din ilmi sochilib yotgan tarqoq edi. U kishini davrlariga kelib, o'zi davr talab qildi. Mo'min musulmonlar ko'paydi. Ajamlardan ko'plab insonlar islomni qabul qila boshladi. Endi islomni ahkomlarini, islom ilmlarini jam qilish zamoni keldi. Ana shu xizmat Imom Azamga nasib qildi. Hozir biz fiqh kitobini shunday olsak, kitobi tahoratdan boshlanadi. So'ng ibodatlar, namoz, roza va hokazo. Uning orqasida muomalatlar, kitobi bay, savdo sotiq kitobi va boshqa kitoblar bob-bob qilib ko'rsatilgan. Oxirida kitobul faroiz keladi, chunki faroiz kitobi bu merosga daxldor ilm. U insonni hayoti uzilgandan keyin u ilmga murojaat qilinadi. Oxirida tartib bo'yicha ham ana shu ilm turadi. Tartib bo'yicha ham ana shu ilmni oxiriga qo'yganlar. Mana shu narsa kitob tahoratdan boshlanishi, kitobi namoz, salat, namoz kitobi, roza kitobi deb tayyor narsa hozir qo'limizda turgan ana shu tartibni joriy qilgan, tartiblab qo'ygan, bob-bobga bo'lib qo'ygan zot birinchi Imom Azam bo'ladilar. So'ng u kishidan keyin Imom Molik Muvattani yozdilar. Ana demak bu xizmatda ham birinchi Imom Azam rahmatullohi alayh
boshqa imomlarga qaraganda peshqadam bo'ldilar. Alloh taolo ana shu zotga nasib qildi. Imom Azam rahmatullohi alayhini yana bir ko'zga ko'ringan ulug' fazillardan, ulug' ortiqliklardan biri, u kishi qo'llarini mehnati bilan rizq yedilar. Kasb qildilar. Kasblari tijorat edi. Buni hamma biladi. Kitoblarimizda bu narsa bayon qilingan. Va u kishini ana shu tijoratdan orttirgan moli dunyolari ham ilmga sarf bo'ldi. Ahli ilmga sarf bo'ldi. Ulamolar, muhaddislar, fuqaholarni hojati uchun sarf qilindi. Bu ham Imom Azam rahmatullohi alayhi berilgan Alloh taoloning katta fazli hisoblanadi. U kishiga berilgan yana bir yuksak Allohning fazli, Allohning marhamati zindonda u kishi sajda qilgan holatda jon taslim qiladilar. Nima uchun zindonga tashlandilar? Sababi qozilikni rad qildilar. Siz qozi bo'ling degan taklifni rad qilganliklari uchun zindonga tashlandilar. Imom Azam rahmatullohi alayh qozilikdan qochgan zot edilar. Chunki uning mas'uliyatini juda chuqur yaxshi anglagan zot edilar. Va shogirdlarini ham ana shu qozilikni mas'uliyatidan tez-tez u kishi xabardor qilib, mas'uliyatini eslatib qo'yar edilar. Shogirdlaridan Abu Yusuf rahmatullohi alayh biz falonchilar bilan Abu Hanifaning huzurlarida yig'ildik. Yomg'irli kun edi, dedilar. Falonchi deb nomlari zikr qilinganlarning ichida Abu Davud Toyi va Vaki' bin Jarroh va buyuk Imom Azamni yetuk shogirdlarini zikr qildilar. U kishining huzurlariga jam bo'lib o'tirganimizda Abu Hanifa dedilar. Sizlar mening qalbimning sururisiz va g'amlarimning jilosisiz. Sizlarga men fiqni egarlab va yuganlab berdim. Xohlasangiz unga mening dedilar. Ya'ni hammangiz faqihli darajasiga yetdingiz. Sizlarning har bittangiz bugun qozilikka yaraysiz. Va 10 tangiz qozilikka qozilarga odob berishlikka yaraydigan darajaga yetishdingiz. 10 ta shogirdlari qozilarga ta'lim beradigan, qozilarni odobini tuzatadigan darajaga yetishgan. Deb juda buyuk nasihatlarni qildirar. Mabodo biror tangizga ana shu qozilik ko'rsatilsa, zarurat bo'lib qolsa, shu ishni yelkangizga oladigan bo'lsangiz, ichingizda, nafsingizda biror bir kamchilik bo'lsa, qalbingizda, nafsingizda biror bir kamchilik bo'lsa, bir harobat bo'lsa, Alloh taolo insonlarga yashirgan kamchilik. Siz ana shu ishni, ana shu vazifani bo'yningizga olmang dedilar. Qachonki ichingiz bilan tashqaringiz bir xil bo'lsa, keyin ana shu vazifani zarurat bo'lsa, bo'yningizga olsangiz bo'ladi dedilar. Ana shunday buyuk nasihatlarni qildilar. Va har namozni o'qigandan keyin xalqqa murojaat qilib, "Mallahu haja" kimning hojati bor deb qo'yinglar. Xuftonni o'qigandan keyin, oxirgi namozni o'qigandan keyin "Mallahu haja" kimning hojati bor deb 3 marta ayting. So'ng uyingizga kirib ketsangiz bo'ladi dedilar. Bu degan doim ana shu xalqning g'amini, xalqning dardini eshiting. Va yana aytgan so'zlardan biri odamlar bilan o'rtangizda hech qachon to'siq qo'ymang dedilar. Ular bemalol kelib odamlar o'zi sizlarga dardini aytsin, ularning dardini eshitsin dedilar. Dardini eshiting dedilar. Ana shunda Imom Azam rahmatullohi alayh shogirdlariga hozir ham hammamizga butun ahli ilmlarga ibrat bo'ladigan go'zal nasihatlarni qilib o'tganlar. Imom Azam rahmatullohi alayhini Alloh taolo u kishiga bergan yana bir yuksak, buyuk fazli Imom Azamga xos xususiyat bandachilikni juda joyiga qo'yardilar. Ibodatda juda riyozat chekar edilar. Avvalgi suhbatlarimizda aytdik, Imom Azam
40 yil yonboshlarini kechasi to'shakka qo'ymaganlar. Kechasi bilan nafil ibodatni, kechani nafil ibodat bilan o'tkazardilar. Va 30 yil nafil roza tutib o'tkazganlar. Va 55 marta hajga borganlar, umra qilganlar va hokazo. Hayotlardan shunday ibodatga juda mustahkam zotlardan edilar. Alloh taolo o'z rahmatiga olsin. Mazhab boshimiz Imom Azam rahmatullohi alayhi bo'lgan muhabbatlarimizni Alloh ziyoda aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.